Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Joningizda tinchmi? Tashqarida juda go'zal yomg'ir yog'yapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yomg'ir yog'ganda Allohumma sayyiban nafi'a, ya'ni Allohim bizga foydali yomg'ir ato etgin deb duo qilganlar. Allohumma sayyiban nafi'a. Xullas, bugun uydan asbob-uskunalarimni yig'ishtirib kelib tayyor bo'lib tursam, mashalloh yomg'ir yog'vardi, bu sal o'ylantirib qo'ydi-da. Yomg'irda ko'chada qanchalik tasdil qila olamiz. Buni sizlar boshinglar qotirishlar kerak. Agar video ko'rayotgan bo'lsangiz, o'zi chiqib tasdil ham qilib qo'yamiz degani bu. Xayrlisi bo'lsin deb turib, tavakkal qilib yo'lga chiqib boramiz. Nima yopib qo'yaylikcha. Bo'shmas. Chida bo'l. Endi bo'shadi. Bugungi tarixiy joyimiz bo'lgan Galata minorasi Istanbulning Galata degan mahallasida joylashgan. U Istanbulning eng muhim ramzlaridan biri. Bosfor bo'g'ozi va Istanbulning aksar yerlari bu joydan ko'rinishligi bu joyni tanitgan asosiy sabablardan biri. Galata minorasini buzilib yo'q bo'lib ketgan Galata mahallasining tamsili desak ham bo'ladi. Bu minoraning qachon qurilganligi haqida aniq ma'lumotlar yo'q. Lekin 507-yillarda imperator Justinianus zamonida qurilganligi aytiladi. 1204-yilda xarob bo'lgan minora 1348-yilda Genovizliklar tarafidan Iso minorasi nomi ostida qaytadan toshlar bilan tiklangan va o'sha paytdagi shaharning eng uzun minorasi bo'lgan. Bundan so'ngra 1445-1446 yillar orasida qavat qo'shilgan, ya'ni yuksaltirilgan, yana ham baland qilingan. Minora turklarning qo'liga o'tganda, ya'ni Usmoniylarning qo'liga o'tganda taxminan har asr yangilanib, to'g'rilanib turilgan. 1509-yilda sodir bo'lgan zilzilada zarar ko'rgan minora o'sha zamonning eng mashhur arxitektorlaridan Hayriddin Pasha orqali ta'mir etilgan.
So'ngra 1566-yillarda esa munajimlarning kattasi Taqiyiddin hazratlari minoraning tepasiga rasadxona, ya'ni osmon falak haqida tadqiqotlar o'tkaziladigan joy qurgan. Sulton 3-chi Murodning izni bilan qurilgan rasadxona 1579-yilda yopilgan. Keyingi asrda esa Shayxul Islom Fayzulloh bir pop bilan birga rasadxonani qaytadan qurishga harakat qilishib, oqibatlari o'lim bilan yakunlangan. XVII asrdan sodir bo'lganligi iddao qilingan bir voqea ustida ham biroz to'xtaydigan bo'lsak, bu hikoyamizning qahramoni Ahmad Chalabi 1623 va 1640 yillar orasida hukmronlik surgan 4-chi Murod zamonida uchish bilan aloqali ishlarini boshlagan. Xalq orasida o'z ilmi va aqlliligi bilan tanilgan bu odam Hezarfen, ya'ni ming fanga ega degan laqab bilan ham atalgan. Hezarfen o'zidan asrlar oldin ayni maqsadni, ya'ni uchishni amalga oshirishga harakat qilgan, lekin omadsizlikka uchragan turk musulmon olimi Imom Javhariyni o'ziga o'rnak olib, uning qilgan xatolari haqida uzoq fikr yuritgan. Qushlarni o'rnak olgan, havo oqimlari ustida bosh qotirib, Imom Javhariydan olgan ilmini kuchaytirib qanot yasagan. Hezarfen 1632 yili Istanbulning shamollik bir tongida sohilda to'plangan ko'zlar oldida o'zini uloqtirib, havoda Uskudargacha, ya'ni 3358 metr masofani suzilib kesib o'tgan. Bu yutug'ini ko'rgan podshoh bir xalta oltin bilan mukofotlagan. So'ngra bunaqa odamdan qo'rqish kerak, chunki bunaqa odam istagan narsasini amalga oshirishga harakat qiladi. Bunday kishilarning bu shaharda qolishligi to'g'ri emas degan bahonalar bilan Jazoir shahriga surgun qilgan. Bu voqeadan so'ngra, ya'ni 1875 yildan 1964 yilgacha yong'indan xabar berish markazi shaklida ishlatilgan. 1967 yilda turistlarga ziyoratgoh shaklida ochilishidan oldin 3 yil ta'mir uchun yopiq qoldirilgan. Bu tiklash mobaynida Usmoniyliklar davrida olib tashlangan konus qaytadan Jenevizliklar paytida bo'lganidek joyiga qo'yilgan. Minoraning hajmiga keladigan bo'lsak,
yerdan tomining uchigacha 69 metr 90 santimetr. Devor qalinligi 3 metr 75 santimetr. İç kengligi esa 8 metr 95 santimetr. Aytilgan taxminlarga ko'ra 10 ming ton og'irlikka ega. Minoraning qalin tanasi ishlov berilmagan baquvat toshlardan qilingan. Xullas, asrlar davomida qurilib buzilgan, vaqti kelib yong'indan xabar beruvchi markaz shaklida ham ishlatilgan bu minora hozirda misofirlari uchun ajratilgan eng ustki ikki qavatda taomgoh va Istanbul manzarasidan bahramand bo'lishlari uchun xizmat bermoqda.